Ruslar, negerlar. Bugun sizlar bilan Artishok va Boburjon. Bugungi videomizda daraxtli uy bellashamiz, daraxtga uy quramiz. Qalay, salomlash. Salom, salom. Ko'ryapsizlarmi o'zi? Demak, unda boshini tushunib olgan bo'lsanglar, o'tirib olinglar, yoninglarga narsa olib olinglar, qiziqarli bo'lishi uchun. Va obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Bo'lmasam, Sen uzoqda uyingni qur, men u yoqda. Hop. Mana xo'sh. U yamaya. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Ko'chirma, ko'chirma. Men ko'chirma, shundoq o'zim shunaqa qilmoqchi eman. Ya. Ya. Iya, do'stlar, nima deyapti bizni? Hozir qanaqa qurib tashlashimizni biladi bu. Shuning uchun jim o'ti. Zo'r narsa qurib tashlayman. Men do'stlarman. Nima bo'ladi? Akajon. Gaplashaylik. Nima bo'pti? Do'dasin, do'dasin, do'stlar uyda. Ko'ryapsanmi uka? Do'stlar, bular ishonmaydi. Oo, men uyimga zo'r chiqadi. E, karch uy qurib daraxt. Daraxt o'stirdim. Men zonasi o'rganganman. O'stirdim men. Xo'p, yaxshi. Men zonasi o'rganganman. Uch yo'l quraymikan? Ba'zan ikkita, uchta, to'rtta, beshta, olti, sakkiz, uch, to'rt, besh, olti, olti, qancha? Qarab o'tdi. Ha? Nega? Ya, o'smayapti. Hozir o'stirib. Xo'sh do'stlar, mana o'zicha quryapti. Men esa manikini ko'rdinglar nima bo'lganini. What the heck deb qolasizlar. Qanaqa qilganim aytmayman sirrini. Jungle'mi? Qanday qilganim Sen topdim. jungle daraxtini qayerdan topding ko'chatib? Boshqa joyi bor. Aql ishlashi. Ha, men bu jungle bu topdimmi? Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Bizdan hozir ko'rasizlar. Undan ham zo'rini qilaman hozir. Sen bunday qil. Sen kim uyi baland qilyapsan, men chiroylimi? Zo'r qishi uy. Ya. Hozir ko'rasan. Hop, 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 hop. Ko'ryapsanmi? Ha, ko'rmayapsan. Men shunda zo'r uy quraman, faqat meni bitta narsani oldindan aytib qo'y. Hozir mana bunaqa qalin bloklar qilsam qiyin chiqadida. Kam mana bunaqa bloklar qilyapman. Bular lekin osmongacha yetadi. Yaxshi, biz topdim qayerga Osmonda qo'yishni. uchmaydi. Endi mana bunaqa. Shuncha mehnatimiz ketyapti, do'stlar. Obuna bo'lib qo'yinglar. To'g'rimi, Boburjon? To'g'ri. Shuncha narsa quryapmiz. Vaqt ketyapti, vaqt. Da ajratyapmiz vaqtni. Biz ham ishlarimiz bor. Shuning uchun do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar va like bosinglar. Shunday qilib gapirish kerak. To'g'rimi, Boburjon? Men zo'r narsani o'rgangandim. To'g'ri, noto'g'ri. Sen noto'g'risan. Ya, mayli, hozir do'stlar. Narsa qilaman. Xo'sh, xo'sh. Maytdan qilsam ekanmiz. Xo'sh, xo'sh. Xo'sh. Maytdan qilsak, keyin cho'q cho'q qilam, cho'q cho'q qilam. Maytdan qilsak, yaxshi. Hop, ana. Hop, ana maytdan taylab olsak. Nima bo'ldi? Man daraxt olib tashlayman, birorsidan. Hop, ana, ana. Ana. Qo'sham o'yla. Katta qilish bilan gap. Ichini, atrofini. Oo, obuna bo'linglar. Xo'sh, sizlarga. What the hell? Desharing do'stlar. Yo, anaqa emasmi? Yo, maytlar xalaq beryaptimi? Shu olib tashlayman. Xo'sh, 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 xo'sh. Shunchaki turadi. Ana. Ana, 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 ana. Xo'sh. Ko'p bo'lgan bo'lsa, ancha qilamiz. Kemakka ham qilishimiz kerak. Hop, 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 hop. Voy. Qo'lim sovqotib ketdi. O'zi ham. Lekin olib ko'rishimiz. Hop, ana. Mana olib tashlaymiz. Yo'q. Yo'q, ana. O'zim daraxt Mana bunaqa blok, katta bloklarda tagini qilganimda qalin. Voy, qo'lim sovqotib ketdi. Rosa muzeyga ketdi. Ya, sindirib yubordim. Nima qilyapsan? Qoch! Yo'qol, qarashga yo'q edi. Ishi. Bor. Nima qilyapsan? Okey, mayli. What the heck? Oh. Uy, nesa uy chiqmayapti. Oy, qo'lim sovqotdi вообще. Buni ishlatmaymiz. Hozir, ya, oy, qo'lim hozir kutdi o'zi. Oy. Sovqotib ketdimi? Ha, yomon muzday. Xo'sh, nimani ishlashimizni aytaman hozir sizlarga. Dum dum dum. Buni bunday qilsak ham bo'lmaykan. Xo'sh. Buni yog'ochdan ishlatamiz keyin. Qani? Qanaqa chiqarkan yaxshi. Hop, hop, hop. Hop, ana. Keyin mayda olib ketamiz. Hop, hop. Oy, sovqotib ketdi. Bosish qiyin bo'lyapti narsalar. Xo'sh, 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 xo'sh. Ana. Olib tashlaymiz. Demak, olib ketamiz. Nima bo'ldi? Xato bo'ldimi? Bunaqada turar ekan u. Mayda olib Mana ketishimiz bekor kerak. katta blokka almashtirib mana. Turmaydi, havoda uchib qoladi tufayli. Nos chiroyli chiqadi. Tushib ketyapman. Xo'sh, ana. Mana, chiroyli chiqyapti. Ana. Ana. Hozir biz o'zimiz uylarimizni ko'rsatib chiqamiz. Sizlar kommentariyada yozasizlar. Kimki chiroyli chiqdi, kimki. Hani Jahongir o'rtog'im kristallik qilib o'zinikini anavi ko'paytirib sanamasa, Mana ko'paytirib. Sen menga ko'rsatmasdan kommentariyalaringni o'zing sanab, o'zingni ko'p qilmasang, kimnikini bilib olamiz. Sizlar yozasizlar, agar artishok uyi yaxshi chiqqan bo'lsa, artishok yozasizlar. Agar meni uyim yaxshi chiqqan bo'lsa, Ne qarayapsan? Yo'qol. Boburjon deb yozasizlar, bo'ldi. Hop. Okey? To'g'ri. Okay. Let's go. Deydi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Makka bunday olsak, mana makka bunday qilib qo'yamiz. Keyin bu yerga ham makka esa olamiz. Farqi yo'q. Yo'q, quraveramiz. Makka olsak. Mana bo'lsa bezak. Yo'q, mayli. Sen ham meni uyimga kelib ko'rsatgin, o'zing uyingni ko'raman, qaraman. Hop, quryapman. Ya, qoch, ne kelyapsan? Zo'r. Yomonmi? Nima? Do'stlar, shundayman men. Mana hali qilyapman menga. Ya mana daraxt. What the heck? Quramiz. Ya xalaqit berib qolyaptilar mana qurayotganimga. To'g'rimi, do'stlar? Bu daraxtni ana yog'ochlarni kesib qurib qoladi. Bitgan. Foto qilmash ekan. Hozir, do'stlar. Mana ertalab tushirdik. Zo'ra? Yaxshi hammasi. Bitta kravatga uxladik. Yo'q. Qani endi, yo o'zimiz olar ekanmiz buni. Xo'sh, ana, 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 ana. Hop, hop, ana. Man bunday qilsak tezlikni qilib tashlaymiz. Demak, olib ketamiz keyin. Keyin yo'q joyga aniq qilib tashlaymiz. Hop, ana. Mana qilsak zo'r bo'ladi. Ana chiroyli. Ana olib tashlaydi. Ana, ha, ana. Keyin Uying dom yo'qmidi? Keyin Tagingda zombi turibdi ekan soyani. Похуй. Nima qilasan o'g'lim bu yerda? Ha? Nima qilasan bu yerda? O'zing nima? Buyoqda yedim. Xo'sh, keyin hozir o'zimiz o'tiramiz. Ha? Mana shu ko'p bo'lsa. Sal qo'ldi. Survalda ham bosqichda bo'ladi bunaqa uylari. Faqat judayam ko'p vaqtli tushib ketish uylar mumkin-da. Xo'sh. Ularni qilayotganda. Yo'q, bu yoqqa emas, bu yoqqa qilamiz. Hozir buni bu yoqqa qo'yib chiqamiz. Shuni chiroyli chiqadi. Bu yoqqa qolib ketibdi. Xo'sh. Aytgan qolib ketgan. Keyin bu yoqdan qolib ketgan. Ana. Xo'sh, hammasi zo'r chiqyapti, do'stlar. Maktabni qilsak ichiga kiramiz. Yo-mayo. Nima bo'lmaydi, короче. Okey. Okey. Manzarani qarab beryapti. Bitta bitta fakir qo'yib qo'ysa, ana yorug' chiqadi. Oynamiz qani, oyna kerak bo'lar ekan. Aytdim, onam oynani. Xato qo'yilib ketdi. Bo'ldingmi? Maniki bo'lib qoldi. Hozir, do'stlar, mana shuni qurib olay, shunga aniq qilaman. Do'stlar, mana qilib bo'ldik. Ana uyimni ko'ryapsizlarmi, onasini emsin. Mana. Qanisana, ko'chadan. Chiroyli uyligini ko'ryapsizlarmi? Ichini ham ko'rsataman hozir. Mana ularni chiroyli bezak qildim mana. What the heck, ko'ryapsizlarmi? Mana uni qaranglar, mazza qilib dam olasizlar bu yerda. Rasm bu yerda esa вообще mana qaranglar, mana qaranglar. Вообще chiroyli. Endi do'stimnikiga boramiz, ko'rasizlar hozir. Ko'ryapsizlarmi? Endi do'stimnikini ko'rasizlar. Yur. Tanishtir, tanishtir, tanishtir. Qanisan? Mana aka. Ko'rinmayapsan? Mana do'stlar. Uyini ko'ryapsizlar, вообще bu ham zo'r. Mayt ochiq qolibdi bitta joyi. Mana sandiqlari, narsa bor ekan. Ochiq qolmagani. Maytda ham chiroyli qilibdi. Mana krovatni tepaga chiqib bo'ladimi? Bo'ldimi? Ha? Mana ekan. Katta uy qildi. Mana do'stlar Zo'r. Pastki qavatdan ko'rishinglar mumkin. Mana men bu yoqda uy qilganman. Hamma narsalar bor mana bu yoqda. Alohida har xil kiyimlar bor. Kiyimlar bor, oshxona bor. Mana bu yoqda kravat, mana bu yoqda sehrlash. Короче, do'stlar, kim yutdi? Kommentariyaga yozib qo'yinglar. Ha. Men yutdimmi, Boburjonmi? Mana. Kimda ko'p chiqsa? Maniki mana. Boburniki mana. Jahon Ko'ryapsizlarmi? Короче, kommentariyaga yozinglar kimniki zo'r. Ko'rsat. Obuna bo'lib, like ham bosinglar. Mana. Ko'rdinglar? Bo'lmasam go kommentariya yozinglar. Goodbye. Obuna bo'linglar.